7000 seriyadan toza xil rang. Ko'rishingiz mumkin, красный орех. Sol y arena o sobre Bu oldingi дуб makko цвет imiz, bu золотой дуб цвет imiz. Bu красный орех. Zo'r chiqqan цвет lardan biri. Can you feel move Assalomu alaykum. Anvar Akfa YouTube kanali kuzatuvchilari, ko'rishingiz mumkin. Bugungi qilgan ishimiz 2026 yil 4 yanvar, birinchi установка miz, toza yilda 13 oyna bo'ldi, ko'rishlaringiz mumkin. Chiroylatib o'rnatib berganmiz. 100% penalari sepilgan. Oynalarni kelsak, ikki kat пепельный, ya'ni qora oynamiz. Tashqi ichki profillarni o'rnatib berdik. Aytib o'tganimizdek, красный орех. Ikki taraflama ochilish, ham yonbosh ochiladi, ham eba qismida baland ochiladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Hamma oyna o'rnatib berganmiz. Ko'rib baho beraverasizlar. Anvar Akfa YouTube kanaliga a'zo bo'lib qo'ysangizlar, sifatli oyna ishlar bilan tanishtirib boramiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kimga shunday sifatli oyna ishlar kerak bo'lsa, bu videoni jo'natib qo'ysangizlar, videomiz manfaatli bo'ladi. Sifatli oyna ish qilib yurgan tanish bilishlaringiz sizlar orqali sifatli oyna ish olishdan sababchi bo'lasizlar. Ko'rib baho beraverasizlar. Stil ham zo'r yarashdi bu joyimizga. Ustalar, hormanglar. Porshni o'rnatib turibmiz. Matqurbon aka, xolasizmi ishlarimizni? Sifatlari, narxlari qimmat emas, ang? Ko'ngildagidek. Rahmat. Taklif etasizmi boshqa klientlarga? Rahmat. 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 Doimo xizmatdamiz. Bailar sin parar. Ko'rishlaringiz mumkin. Joyi hamma yerine aynalar o'rnatib berdik. Подоконник larni ham o'rnatib berdik. Bu aynalar сетка qo'yilmadi. Hali joyga ko'chibman dedilar. Ko'chadan vaqtlarida сетка ni o'rnatib beramiz. Заказ qilaman deb turibdilar, xudo xohlasa. Ko'rib baho beraverasizlar. Kimga shunday sifatli ayna ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarimizni pastda qoldiramiz. Telefon qilib ofisimizga kelaverasizlar. Baholarni, sifatlarini ko'rib заказ berib olaverasizlar, xudo xohlasa.